O'zbekiston Janubiy Koreya bahsi hozirgina yakunlandi. O'yindagi hisob va voqealar haqida video davomida batafsil ma'lumot beramiz. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Futbol Mira kanali. Yigitlar, videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Biz esa ushbu dasturimizni boshladik. O'zbekiston va Koreya o'rtasidagi U20 yarim finali hozirgina yakunlandi. O'yinning dastlabki daqiqalaridan O'zbekiston pressinglar bilan boshlab to'p nazoratini boshqarishga urindi. Umumiy qilib aytsak, birinchi bo'limda vakillarimiz Koreyadan ustun va kuchliroq ekanini sezilib turdi. Lekin biz uchun o'yinning 17-daqiqasida omadsiz keldi. Ya'ni asosiy hujumchimiz Po'latxo'ja Xoldorxonov jarohat olib, ko'zda yosh bilan maydonni tark etdi. Uning o'rniga Jo'raboyev maydonga tushdi. Birinchi bo'limda Abbosbek Fayzullayev juda ham ajoyib o'yin ko'rsatdi va bir qancha paslar berib, raqib darvozasi tomon bir qancha zarbalar yo'lladi. Ammo Koreya darvozaboni barchasini qaytardi. Shunday qilib esa birinchi bo'lim hisob ochilmadi. O'yinning ikkinchi bo'limini esa koreyaliklar xavfli hujum bilan boshlashdi. Ikkinchi bo'limi boshidayoq koreyaliklar murabbiy taktikani ham o'zgartirdi va himoyachi o'rniga ikkita hujumchini tushirdi. O'yinning 65-daqiqasida esa Po'latxo'ja Xoldorxonovning o'rniga tushgan Jo'raboyev almashtirildi. Jo'raboyev zaxiradan maydonga tushib, sariq kartochka olgani bilan yodda qoldi xolos. O'yinning so'nggi daqiqalarida esa zaxiradan maydonga tushgan futbolchilarimiz o'yinni kuchaytira oldi va o'yinning so'nggi daqiqalarida vakillarimiz dahshatli hujumlar qilishdi. Janubiy Koreya esa butunlay himoyaga yotib oldi. Tinimsiz hujumlarimiz esa natijasiz yakunlandi va o'yinning asosiy 90-daqiqasi 0-0 hisobidagi durang bilan tugadi. Ekstra taymlarda ham koreyaliklar butunlay himoyaga yotib olishdi, vakillarimiz esa tinimsiz hujum uyushtirishda davom etishdi. Abbosbek Fayzullayevni esa koreyaliklar to'xtatishni yo'lini topisha olmadi. Abbosbek ushbu bahsda menimcha eng yaxshi o'yinini namoyish qildi. Vakillarimizda o'ziga bo'lgan ishonch shunday tarzda keldiki, hatto jarima to'plarini ham talashishdi. Koreya esa himoyadan chiqishgani yo'q. Shunday bo'lsa-da vakillarimizda gol urish uchun qancha juda ham zo'r vaziyatlar bo'ldi, ammo foydalana olishmadi. Shu tariqa o'yin 0-0 hisobidagi durang bilan tugadi va g'olib penaltilar seriyasi aniqlanadigan bo'ldi. Penaltilar seriyasida esa biz 3-1 hisobida g'alaba qozondik va biz finaldamiz. Olg'a O'zbekiston. Yigitlar, g'alabamiz uchun, final uchun videoga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Bugungi yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Barchangizga bizni kuzatganingiz uchun rahmat. Ertangi dasturlarimizga qadar sog' bo'ling, salomat bo'ling.